Olamiz. Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men Abdulla Husanov. Sizlar uni o'rtog'i Mustafa Minecraft. Ha? Ha, bugun, do'stlar, nima qilamiz desanglar, shu oddiy mahallalarni yuramiz. Mahallani ko'rsatib ber. Chunki xohlasimiz hozir kirib futbol o'ynaymiz. Xohlasak, hozir PUBG anaqa ham qo'shib. Qizilto'y 2 Sebzor mahallasining ko'chasi. Hozir xohlasanglar, PUBG, Free Fire o'ynashimiz ham mumkin ular, Minecraft. Biroz aylanib yuramiz faqat. A bu yomg'irga tirantda o'tiringlar biroz. To'xta, anni ko'rsatamiz. Mana bu qanaqa mashina deb o'ylaysizlar? Давай mi? Men yuzimni ko'rsataymi hozir? A-a. Qanaqa mashina deb o'ylaysizlar? Komment yozib qo'yinglar. Aya, komment.